أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له الحمد في الأولى وله الحمد في الآخرة. له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: قال: ويجوز المسح على الجرموق فوق الخف. Ötekki masih qilish ahkamlarining davomi. Ötekning ustiga kelgan kalaç va shunga o'xshagan narsaga masih qilishga bo'ladi. Jurmuq degan kalaç. Bir oyoq kiyib, uning ustiga yana qo'shimcha ustilab kiydigan oyoq. Bizning diyorlarimizda bo'pti bu kalaç. Yaqingi zaman qadar. Hozir yo'qolib ketgan bo'lishi mumkin. Lima ruya annahu sallallohu alayhi vasallam masaha alal jurmuqayni. Bu rivoyatga asosan joiz bo'ladi demoqchi. Masaha alal jurmuqayn degan rivoyat ojiz lafz bilan, lekin Abu Dawud rivoyatida jurmuqaynning o'rniga al-muqayn, alal-muqayn val khimar deb kelgan. İmam İbn Huzayma sahihidimi rivoyat qilgan. İmam Navaviy Majmu' degan kitoblar isnaduhu jayyid degan, yani hasan darajalik hadis. Wa li'annahuma ka khuffin zi taqayn. Bu qiyosdan dalil. Chunki shu kalaç, ikki pay kalaç bu nimaga o'xshaydi desa, ikki qat yasalgan, ikki qat tikilgan o'takka o'xshash. Bir o'takni masalan ikki qat, ikki tashqi mana astirva shaklida tikkan bo'lsa, masalan, o'takni kiyib, undan keyin kalash kiysa, xuddi shu astarlik tikkan o'takka o'xshash bo'ladi, ikki qat bo'ldi deydi. Va ma'nahu idza labisahuma 'ala al-khuffayn qabla al-hadath. Qachonda joiz bo'ldi desa, joiz bo'ldi degan ahvol tart sunishdan ilgari o'takning ustiga kiyib olgan bo'lsa, ya masini ustiga kiyish mumkin, ya o'takni ustiga kiyish mumkin. Xuffaynni desak, shu masini xuffaynga kirib ketadi. Hatta law labisahuma ba'da al-hadathi aw ba'da ma masaha ala al-khuffi la yamsahu alayhima. Tarti sunishdan burun o'takni ya masini ustiga kiygan bo'lish shart. Mushuna shart qilg'achqa shunga kalashni tart sungandan keyin kiyib qolsa yoki o'takka bir qatim masx bo'lgandan keyin kiyib qolsa, uni ustiga masx qilmaydi. O'takka masx qilgandan keyin kiysa, u ortiqcha bir ish. Kalashga masx qilishi. O'takka masx qilgani shu yetarli. Lekin tart sunib ketgandan keyin kiygan bo'lsa, kalashni u chaqda yana masx qilmaydi. Nima uchun? Li'anna al-hadatha halla al-khuffa. Chunki bu yerda tarissizlik hozir o'takka tushgan bo'ladi. Tarissizlik o'tak tushdi, lekin o'tak tarissizlikning tutqa yetib borishini to'sab turdi dedi o'tganda. Undan keyin tarti bachaqda kelgan bo'lsa, ondan masx qildi. Lekin tarti sungan bo'lsa, ondan kelgan bo'lsa, u chaqda masx qilinmaydi ekan. Wa yajuzul mashu 'ala al-muka'abi idza satara al-ka'bayn. Muka'ab degan ikki o'shiqni yo'gab turadigan qo'njilik oyoq degan. Al-khuf degan o'shiqdan xilol qilib uzunroq o'tak, masalan, masini ko'rsatsa, muka'ab qo'njilik oyoq. O'shiqni yo'g'igan bo'lsa, qo'njilik oyoq bo'lsa, uning masxisi bo'ladi. Va kadalika idza kanat muqaddimatuhu mashquqatan. Qo'njilik oyoqninki oldi taraf o'chiq qolgan bo'lsa, mashquq. Unda yeriqdak yoki tikkan joyi ajrab ketgan. Illa annaha mashduda, lekin yim turgandi. Ajrab ketgan bo'lsa-mu, yim turgan, ichilib qolmaydigan bo'lsa, aw muzarraratan yoki tugmular itadigan bo'lsa, mayli deydi. Li'annahu bi manzilatil mahruza. Chunki bunda ahvolda xuddi jip o'tkazib tikib qo'yganning o'rnida deydi. Mahruza shuna jip o'tkazilgan, jip o'tkazib tikkan degan ma'noda.
ويجوز على الجوربين إذا كان ثخينين أو مجلدين أو منعلين. Paypoqqa masx qilsa bo'ladi. Shu paypoqni tarat bilan kelgan bo'lsa, o'takka masx qilgandek paypoqqa masx qilsa bo'ladi. Lekin sharti bor. إذا كان ثخينين راس قلم bo'lsa, أو مجلدين yoki xurum qoplangan xurum paypoq bo'lsa, أو منعلين yoki buni cham bekitgan kashdek bir narsa bo'lsa. Bu shartlar bilan paypoqqa masx qilsa bo'ladi. لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الجوربين. Hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamningki paypoqqa masx qilganligi rivoyat qilinganligi uchun dedi. Endi javrabayn shu o'z vaqtidagi paypoq desak, shu zamondagi paypoq, hozir bu yerda al-javrabayn deb ham keldi, mutlaq keldi. Biz bu paypoqni shu chaqlardagi qalin shunda paypoqlarga olib turib tushunamiz. U chaqlarda qalin paypoqlarni kiydigan bo'lib, hozir paypoqlar nepiz bo'lib ketib, putmi ko'rinib turadigan, nam tegib bo'lsa, putga tegadigan, menda paypoqlar qolsa bo'lmaydi demakchi. Chunki bu shar'iy atalg'ular, bu narsalar shu Qur'on nozil bo'layotgan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shariat ahkomlarini bayon qilayotgan shu davrdagi qaysi ma'noda ishlatilgan bo'lsa, shu ma'noda tushunish lozim. Mesela hozir jiqnasining ismi o'zgarib ketdi. Jayb desa, yanchiq deb tushunadi hozir. Jayb. Mesela kiyimning yanchiqi jayb. Lekin Qur'oni Karimda valiyadribna bi khumurihinna ala jubihinna dedi. Yog'liqlarni bo'yinning va ochiq turgan yerga akilib yo'g'asin degan. Ya'ni shu yoqqa ochiq turgan yerni jayb dedi burun. Hozir yanchiq degan bo'ldi. Ya'ni masalan saih desa hozir sayohatchi deb tushundim. Lekin Qur'on Karimda saihat bu yoki ro'za tutgan bo'lishi mumkin, yoki jihad ustidagilar bo'lishi mumkin. Shunda. Sayyara desa, burun boshqa narsa maqsad qilsa, hozir boshqa narsa maqsad qiladi. Buni al-javrabayndan o'z vaqtidagi qalin paypoq maqsad deb tushunsak, ashunda paypoq bo'lsa, masx qilsa bo'ldi degan chiqadi. وروي ذلك عن 10 من الصحابة رضي الله عنهم. 10 sahoba rivoyat qilgan. Ya'ni bu rivoyat kuchli demakchi. Unda matnul muxtar qarasanglar, va yajuz alal jawrabayn idza kana sakhinayn dafha harfi qo'yib qo'ydi. Bu aslida Imom Shafiy buning qatilmaydi deganni ko'rsatish kerak. Amaliyotda Imom Shafiy rahmatullohi alayhi qalin bo'lsa undan masx qilsa bo'ldi dedi. Nepizga masx qilsa bo'lmaydi dedi. Çünkü fa'da bezib qilishi hozir ma'da xatolik. Imom Shafiyning mazhabida ikki shart bilan joiz deb qaraydi. Paypoq masx qilsin. Tegidagi putni ko'rsatmaydigan qalin bo'lish kerak. Ondan cham bekitgan bo'lish kerak. Asosiy to'rt mazhab qarashi shuni qalin bo'lishini shart qiladi. Hozirgi nepiz paypoqlarga bo'lmaydi deb qaraydi. وكان أبو حنيفة أولا يقول إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه دسلك شغلردا لا يجوز إلا أن يكون منعلين. Şoqum cham bekitgan bo'lish kerak. Bo'lmasa qilin bo'lsa bo'lmaydi deb qaraydi dastlabda. Nima uchunsa li'annahu la yaqta'u fihima al-masafata. Yoki la yuqta'u fihima al-masafatu. Chunki uningda mengib bir masofani bas qila olmaydi. Burun shunda qaraydi. Thumma raja'a ila ma zakarna. Keyingi vaqtlarda biz bayon qilgan qilin bo'lsa bo'ladi degan qarashga qaytgan. İmam Abu Yusuf rahmetullohi alayhi rivoyat qilishicha, Abu Hanifa boshda ruxsat qilmay, umrining oxirgi chog'larida kasal bo'lgan chog'da ruxsat qilgan. Nodagi keyin qaytgan deb qaragan. Hanifiy mazhabdagi ulamolar. Va alayhi al-fatwa. Hanifiy mazhabda imomning keyin qaytgan qilin bo'lsa-mu bo'ladi degan qarashiga asosan fatvo berildi. Undan keyin paypoq qilin bo'lsin mayli, cham bekitmagan bo'lsa, xurum bo'lmasimi, qilin bo'lsa mayli. Hozirgi masalan raq paypoq qilin bo'lsa mayli. Yoki
xurum paypoq bo'lishi kerak yoki cham bekitgan paypoq bo'lishi lozim. Qala va yanquduhu ma yanqudul wudu. Endi al-masx al-khuffaynning gapi mana. Paypoqning ustida qistirdik, paypoqning hukmi o'xshash. Endi shu o'takka, masiga yoki shu qilin paypoqlarga masx qilish ahvol bo'ldi. Bo'lgandan keyin bu qachon buzilib ketdi bo'lsa, va yanquduhu ma yanqudul wudu. Odat tarixni sundirgan ishlar bo'lib qolsa, sundirutdi. Ya'ni sundirutdi degan, keyin tarix tanmoqchi bo'lsangiz, cho'qim, ya'ni ustiga masx qilsangiz demoqchi. Burunqi masxga hisob bo'lmaydi. Li'annahu yanqudul ghasla. Chunki tarixni sundirutish ahvollari ko'ralsa, yushdan iborat bo'lgan tarixni sundirutdi. Unda masxni albatta sundirish kerak. Ya'ni bu masx bakovulda qaytadan masx qilasiz demoqchi. Fala an yanquda al-masha awla. Jugan ya'ning tarixni sundirganda masxiga ya'ning tarixini albatta sundirdi. Endi birisi masalan tarix apto. Tartilib, tartishim ketgan bo'lsa, ikkinchi qatim tartgan chog'da o'takka masx qildi. Masx qilib, keyin tartishim ketsa, yana tartaldi qayta. Tartab bo'lgandan keyin, yani masx qilib tartishimdi, yana tartaldi. Shu chog'da o'takni silvatgan bo'lsa, butining tartishimidir. Masalan, qayta tartaldi. Tartilib, yuz qo'lni yuvib, nima qildi? Tartib bo'lgan hisobda. Lekin shu orliqda putini ya bir isitish uchun, ya bir paypoq almashtirish, ya bir aram oldirish uchun o'takni shunda bir sasa, badanning boshqa yerining tartibi va putining tartibi yo'q. Navo'niki bu odam qanday qiladi? Putinlam jo'si bo'ldi. Boshqa yerning jo'si bo'ldi. Qala va naz'ul khuffi. Yana tarixni sundirdigan islamo o'takni masini sundirutdi. Yana shu o'takni silvitishmo sundirutdi. Li'annahu al-mani'u min sirayat al-hadath ila ar-rijl. Chunki shu o'tak boshqa badanlik taraslikning futqa o'tib ketishini to'sab turg'ichi deb qaragandi. Uni silvatgandan keyin to'sanmaydi, tarasun ketadi. Fa idza naza'ahu zala al-mana'. O'takni silvatgandan keyin to'sab turgan narsa yo'qoldi degan gap. Va li'anna al-jawaza daf'an li haraj an-naz'i. Ikkinchi dalil biz shu o'takni masx qilishni o'takni silib, yana kiyib, qizilinib qolmasin deb joiz degan. Valam yabqa degan mishadamda. O'takni silib bo'lgandan keyin o'zi silvatdi o'takni. Silvatgandan keyin o'takni silib kiyish jafoat atib qoldi degan narsa yo'q unda. Biz jafoat atib qoldi deb silib yurmisin degan. Silib bo'lgandan keyin silib kiyish jafo qilmagan bo'ldi dedi. Valam yabqa harajun naz'a demakchi. Fayaghsiluhuma kama qabla al-lubs. Undan keyin o'takni kiyishdan ilgari tartag'an chog'da putni yuvgandak, hozirmi putni yuydi. Va kadalika naz'u ahad khuffayhi. O'takning birini silvasimi ikkili putining tarti sunib ketadi demakchi. Li'annahu yajibu ghasluhuma. Chunki ikkili putni yuvish kerakdi. Fayajib ghaslul ukhra. Undan keyin bir putining tarti sunib ketsa, uni parchalab yuvmaymiz. Ikkilisining sungan bo'ladi. Undan keyin sanmagan putinimi o'tkin silib yuvish kerak. Li'alla yujma baynal asli wal badal. Chunki bir putni yuvib, bir o'takni masx qilsak, asli hukm bo'lgan yuvish bilan uning badali masx qilishni tanqigan bo'lib qolamiz. Qala va mudiyul muddah. Yani belgilangan muddat o'tib ketsimi, otomatik bu taharat yo'qaydi. Li'annahu ruxsa. Chunki bu bir ruxsat. Sabatat muaqqatatan. Vaqt belgilangan holatda isbotlangan bu ruxsat. Ya'ni yawmun va layla va 3 ayyam degan. Muqim kishi 1 sotka, musafir 3 sotka masx qiladi degan. Ashuna ruxsat bergan. Ruxsatga vaqt belgilagan. Fatazulu bi mudiyil vaqti kal mustahada. Unda o'nikan belgilangan vaqtning o'tishi bilan ikkili putining tarti sunib ketadi demakchi. Biz shu bayatin degan tarmoq masal shu. Masalan bir qatim tarat oldi, tarti sundi.
Tarsoğandan keyin öteki masih qilib tartildi. Undan keyin yana tartildi. Tartib ba ahvolda o'tkini silvatsa butunlam juydidu. Mesela bir adam putuğa mesih koşun oturup kalan tarihine başkalarımız da putuğa mesih koşun. Tarih bo'lmaydi o'sha. Qayta yo'q putuğa mesih koşu kerakmi yoki? Ha, putuğa mesih qilish lozim. Aşı vaqtgacha aralıqda qanchalik vaqt o'tishi kerak? Davan suv qurib O'tganda shu tartibni suv qurib ketish, uzun araliq o'tmaslik deb ashunda bir nimani belgildik. Aqaqdan qilishni ba'zi mazhablarda farz deb qaradik, biz mustahab deb qaradik. Yani bizning nimamizda keyincha putuğa masih qilsa tartib hisob bo'ldi. Lekin ba'zi ulamolar uzun vaqt o'tmaslik lozim dedi. Kel mustahadaga qiyas qilib o'tirdi hozir. Mustahada yani hayz kunlardan keyin belgilangan kunlardan keyin xun kelgan ayoldi. Kasallik ahvolda. Uning hukmi emas, har bir namoz vaqti kirsa, yangidan ta'tilib, ba'zi mazhabda yangidan juyunib, har qatam ikki namozdan vaqti bir juyunib deganda qarashim bor. Har bir namozning vaqti kirgandan keyin bir juyunib, shu namoz vaqtida o'qilgan farz va namozni o'qiydi. Ikkinchi namoz vaqti kirgan chaqda yangidan ta'tilish kerak degan. Davom ekan, buning belgilangan muddat shuna chiqayotgandan keyin tarti sunib ketibdi. Ma o'taki masih qilish masalasida bir sotka, 3 sotka degan vaqt shunda o'tishi bilan ikkili putining tarti sunib ketadi demoqchi. Davom ekan, vaqtning o'tishi bilan. O'tkin silib shu putinlam juz bo'ldi. Qala fa idza madat al muddatu naza'ahuma va ghasala rijlayhi. Ash muddat o'tib ketsa, bir sotka yoki 3 sotka o'tib ketsa, hozir mushadamning olgan tarti bo'lsa deydi, ha? O'tkin silib shu putinlam juz bo'ldi debdi. Putinlam juz ekan. Shu ikki putin juz bilan bo'ladi demoqchi ekan. Yani aslida bu odamning tartibi hisobda, tart sunmagan holatda o'taki masih qilgan bo'lsin tartibi. Lekin vaqt o'tib ketgandikilar o'takni silib bilan putin juyatsa tartibi bo'ldi debdi. Lima bayyana degani o'tak tarixni tutib turgan narsida vaqtning o'tishi bilan tarixsizlik putga yetgan bo'ldi. Undan keyin putinlam juyutdi demoqchi. Wa khurujul qadami ila saqi naz'un. Put ash o'takninki qo'njis tarafga shunda surilib chiqib qolsa, chag'an hisob bo'ldi. Bu chaqda putga tarixsizlik yetdi demoqchi. Li'annahu la yumkinuhu al-mashyu fihi. Chunki uningda mang'il bo'lmaydi. Yani shu puti yerim sug'urilib qolgan holatda o'tak bilan mang'il bo'lmaydi. Kadalika walau kharaja ba'duhu. Putining bir qismi o'takning qo'njis tarafga yenib qolgan bo'lsa-mu, chiqib qolgan bo'lsa-mu, o'xshash. Yani o'takning silvatga hisobda. Bu chaqda putini juyish lozim. Walau kharaja ba'duhu ila as-saq demoqchi. قال أبو حنيفة إن خرج أكثر عقبيه إلى الساق بطل مسحه. Yani yuqori qilsa, ashani fi mazhabda hisob qilgan qarash. Yani putning az bir qismi qo'njisqa chiqib qolsa-mu, o'takni silayotgan bilan o'xshash dedi. Endi Abu Hanifadan kelgan qarashda akthar aqibihi, putninki oq tarafining ko'p qismi chiqib qolsa, qo'nji tarafga batala mashuhu. O'tak qilgan masi bakavolab ketadi. Lima taqaddam. Yani o'takni silib o'tish tarixni sundirdi. O'takni masih qilish aslida o'takni silib, yani kiyib, jafata atib qolmasin deb masih qilsin degan. Endi hozir o'tak silinib bo'lgandan keyin, yani silib, kiyish, jafata atilgan ish bo'lmag'achqa juyish lozim deymiz. Wa qala Abu Yusuf ma lam yakhruj aktharul qadami ila as-saqi la yabtul. Putining ko'p qismi chiqatmagan bo'lsa, az bir qismi chiqatgan bo'lsa-mu, masihni bekor qilib o'tmaydi debdi. Li'anna lil akthari hukm al-kulli. Chunki ko'p qismi hammaning hukmini oladi. Wa qala Muhammad in baqiya min al-qadami miqdaru
thalathati asabi'a lam yabtul. 3 barmoqchilik miqdorda joyida qolib qolsa, ko'p qismi chiqib qolsa-mu, masih bekor bo'lib ketmaydi deb. Li baqoy mahallil masih. Chunki o'sha kashning ichida masih qiladigan o'rin miqdori qolib qoldi dedi. Miqdori salasat asabi joyida bor, yerdan chiqib qolmadi demoqchi. Qala masaha musafirun thumma aqama ba'da yawmin wa laylatin naza'a. Musafir kishi aslida 3 kecha kunduz masih qila oladi. Masih qilib kelib bir sotka o'tgandan keyin sharik kelib muqim turibdi. Bunda ahvolda bir sotka tugagandan keyin o'takin silib jub tartilish lozim. Lianna thalatha ikmalu muddat safar. Chunki 3 sotka deganimiz safar muddatininki eng to'liq belgilangan vaqti. Wala safara. Endi hozircha bu sharik bo'ldi, safar yo'q. Fala yajuz. Unda o'nikin bir sotkadan oshirishga bo'lmaydi. Va qabla zalika yutammimu yawman va layla. Agar bir sotka to'shashdan burun shariga kelib muqim turib qolsa, bir kecha kunduz to'liqligicha masih qilsa bo'ldi. Bi annahu muqimun. Chunki bu muqim turayotgan kishi desakmi, bir sotka masih qilish haqqi bordi. Fayastakmilu muddatal iqama. Undan keyin muqim turayotgan kishi masih qilgan muddatni to'liqlaydi. Walau masaha muqimun thumma safara qabla yawmin wa layla. Endi bayatdan qilmasning aksi. Muqim turayotgan kishi masih qilib, tartilib bir sotka to'shashdan burun asl buningki vaqti bir sotka ketdi. Masih qilib, kelib bir sotka to'shmay turib ham safarga chiqdi. Bunda ahvolda tammama muddata safar. Musafirning hukmida bo'lib ketib 3 sotka qadar masih qiladi. Li'annahu musafir. 3 sotka masih qiladi. Chunki bu safar qilayotgan kishi. Fa innal hukma yata'allaqu bi akhir al-vaqt. Undan keyin bu yerda biz o'sha vaqtning eng oxirgi nimasi qaraymiz. Oxirgi vaqtida buning ahvoli nima bo'lsa, yuqorqi masalda shu to'shay deb bo'g'icha bu muqim bo'lib qoldi. Muqim bo'lgan chaqda bir sotka ushib qoldi. Ammo ikkinchi masalda bir sotka masih qilay deb turib, oxirgi vaqtida safarga chiqdi. Bu musafirning hukmida bo'lib ketdi, 3 sotkaga o'zgardi. Bi xilafi ma idza safara ba'da yawmin va layla. Lekin bir sotkani to'shqizib o'tib, undan safar qilgan ahvolda o'xshamaydi. Li'anna al-hadatha sara ila ar-rijli. Chunki bu yerda tarasizlik bir sotka o'tib ketgandan keyin tarasizlik putga o'tib ketdi. Fala budda min al-ghasl. Undan keyin putni yuvish lozim. Ya'ni muqim turayotgan kishi bir sotkani to'shqizib o'tib, undan safarga chiqsa, masih qilish muddati to'shab bo'lgan bo'ldi. Bu chaqda safar qilish boshlansa, ondan putni yuvib boshlab, keyin ondan tars sungan chaqdan tortib, hisoblab masih qilishni boshlaydi. 3 sotka masih qildi. Qala va la yajuzu al-mashu 'ala al-imama. Salliga masih qilsa bo'lmaydi. Ya'ni bu salliga masih qilmaslik degan chashqa masih qilmay, butun salliga bilan masih qo'ysang bo'lmaydi demoqchi. Lekin chashqa masih qilib, uning qetib salliga masih qilsa bo'ladi qilmasabdi. Chunki biz masih qilish masalasida masahalal nasiya val imama deb hadisni bayon qilgan. Ya'ni bu mazhabda salliga masih qilish, chashqa masih qilishda qo'shimcha tekkizib qo'ysa bo'ladi deydi. Lekin chashqa faqat tekkizmay, salliga bilan masih qilsa bo'lmaydi. Val qalansuva. Qalansuva degan do'ppa, tumoq, shu beshga kelgan narsalar. Val burqa. Burqa degan shu niqob. Hozir siz taqavatgan niqob shu burqa. Val quffazayni. Palay. Mesela yüzünü yuyishning o'rniga taqgan niqobni ustidan qo'lda masih qilib namdab qo'ysa bo'lmaydi demakchi. Yuyish lozim. Val quffazayn palay. Palay kelgan bo'lsa, masalan paypoq masih qilsa bo'ldi ekan yoki salliga masih qilgandek biz bu shuni masih qilsak bo'ldi ekan deb palayga masih qilsa bo'lmaydi demak. Qo'lni yuyish lozim. Nima uchun? Li'anna al-masha thabata fil khuffayn al-haraj. Chunki jumay masih qilish qiyinchilik bo'lib qoldi deb
ikki o'takda aniq hadislar kelib isbotlangan demoqchi. Wala haraja fi naz'i hadhihi al-ashya. Bu turli narsalarni silishda qiyinchilik yo'q. Do'ppiniga chilab qo'yib bilan masx qilib bo'ldi. Niqobni shunda, palayni silib bilan kiyib bo'ldi. Yani wal quffazayn degandan keyin wal lufafa debdi. Lufafa paytama, putuga kelgan paytama. Ma ayollar hozir o'sha chivarqam, beshi chivarqam yog'larni yo'qishib Yani beshini masx qilmoqchi, nima? Beshi masx qilsa ko'pchilikning nazarida bo'lmaydi. Çok çaş qilish lazım. Bazı alimlar masx hadislardan masahalal ximar degan rivoyatga asosan yog'liqning ustiga masx qilish bo'ldi deganlar bor. Azsalliq ulamolarning qarshida bo'ldi. Bu hamda yog'liqqa masx qilish bo'ladi degandek qarashni agar tutib qolsa faqatlan ba'zi o'rinlarda yat akishli bo'lib qolib bilaklarni yuvishda bir chora qilib dalda qilib yuyalgan bo'lsin, lekin chechiga masx qilishda yog'liqni ilib nima qilsa, ayat erlar qaraydigan bo'lib qolsa, shunda bir ahvollarda ma'zur bo'lib qolgan chog'da tutsa bo'ladi. Qala va yajuzul mashu alal jabair. Jabair degan bu tiniq. Tiniq masalan jo'bo bilan bo'lishi mumkin, paxta bilan yoki bir lat bilan yoki gej bilan masalan. Tiniqlarning ustiga masx qilishga bo'ladi dedi. Va laysa bi fardin 'inda Abi Hanifa. Endi bu tiniqning ustiga masx qilishning hukmi nima desa, hukmida Hanafi mazhabida ixtilof bor. Imom Abu Hanifa cho'qim masx qilish kerak deb qaramaydi. Va laysa bi fard degan o'shada jaiz. Masalan jaiz dedik, masx qilish bo'ladi dedik. Bu munda qiysi ruxsatmi, ruxsat emasmi deganning hukmi. Qiysi mayli, ruxsat bor. Lekin qilmish shu, aytganimizga masx qilmasa Abu Hanifa qilmisin bo'ldi dedi. Ya'ni masx qilishning hukmi ruxsat. Endi ruxsat degandan keyin jumay masx qilsang bo'ladi dedi. Endi masx qilmasang-chu, faqat masx qilmasang-chu desa Abu Hanifa mayli bo'laverdi yana. Masx qilishga ruxsat qilgandan keyin u masx qilishi farz emas deydi. Davomida bu yerda tiniqning ustiga masx qilishning hukmi nima? Jaiz. Yani cho'qim masx qilish kerak bo'lsa Abu Hanifa cho'qim masx qilish kerak emas. Masx qilmasin bo'ldi deydi. Masx qilib qolsa mustahab. Va huwa sahih. Hanafi mazhabda bu masalada ixtilof bo'lg'achqa imomning mushqarishi to'g'ri deydi. Hatta law tarakahu min g'ayri dararin jaza. Bizim shuni to'g'ri degandikan, endi masx qilsa suv tekkizsa, namlik tekkizsa ziyon qilmaydigan bo'lsa-mu, masx qilmasa joiz bo'lardi. Ya'ni tardi hisob bo'lardi demak. Judg'ayani tiniq bo'lganlik uchun masxmi qilmay, yumay, endi tashlab qo'ysa tardi hisob bo'ldi demak. Va qala, ya'ni as-sohiban Abu Yusuf va Muhammad Kaylan la yajuz. Bular demakchi endi biz tiniq bo'lg'achqa, bu yerga suv tekkizsa ziyon qilgan bo'lg'achqa yumay masx qiling deb ruxsat qildik, ma'qul. Lekin uni masxni qilmasa bu tarit bo'lmaydi demakchi. Ya'ni buning nazarda masx qilishga ruxsat qilingandan keyin masx qilmasa tarit hisob bo'lmaydi, ya'ni masx qilishi vojib yoki farz demakchi. Abu Hanifa farz emas demakchi. Lahuma, yani daliluhuma ما روي أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عليا حين كسرت زنده يوم أحد بالمسح عليهما. زند الزند مفرد مثنى وصا الزندان. زند بالكده له مش رواية حضرت علي'ninki Uhud g'azotida bilik sunib ketgan chaqda buni tangan albatta. Tangandan keyin qanday qilma desa ustiga masx qilsang bo'ldi degan. Bu rivoyat mojiz. Tiniqning ustiga masx qilish to'g'riliq kelgan rivoyatlar mojiz. Hazrat Alidan kelgan bo'lsin, Hazrat Jabirdan kelgan bo'lsin, boshqalardan kelgan bo'lsin hammasi ojiz. Lekin mush mazmunda ojiz rivoyatlar ko'p kelgachga, ya'ni Ibn Umar radhiyallohu anhudan aytganning ustiga masx qilish sahih sanad bilan kelgan bo'lg'achqa bu sal jallanib dalil qilishga yaraydi deb qaragan ulamolar.
Va qiyasan alal khuf. Ikkinchi dalil ash o'takka qiyas. Silib, yana kiyib, jafoda atib qoladi degan ahvolda masx qilishga ruxsat qilingan ekan. Bu yerga o taniqni yeyishib, suv tekkizib, yuvib qo'ysak, baklam ig'ir ziyon. Shunga joiz bo'lish kerak demoqchi. وله يعني دليل الإمام أبي حنيفة أن المسح بدل عن الغسل مسح قلش جويشنن أورنغ دسيان ناسا ولا يجب غسل ما تحت الجبيرة لو ظهر داون كان تنقنن أستدكي أشو زخملنگن جاينا تنق بماي uch qashqar bo'lgan bo'lsa-mu yuvish kerak bo'lmaydi. Chunki u suv tegsa bo'lmaydi. Yuvsa ziyon qiladi. Law zahara degan uch qo'simi, taniq bo'lmasa-mu, u yerni yuvish vojib bo'lmaydi. Bi xilaf ma tahta al-khuf, lekin o'takning ichidagi putni yuvish vojib bo'ladi. Bunda olgan ikkisi farqli qiyas qilsangiz bo'lmaydi demoqchi. Va hadisi Ali radhiyallohu anhu la yujibul fardiyya. Hazrat Ali'ninki hadisi farzlikni bildirmaydi. Nima uchun desa, li'annahu xabar ahad. Chunki bu shu bir sahobadan rivoyat qilingan hadis, ya'ni mutawatir emas. Mutawatir bo'lmagandan keyin farz deganlikni bildirmaydi. Farz degan faqatlam qat'iy dalil bilan isbotlandi. Demakchi. Unda imomning qarashi hozir xabar ahad deyishlar emas, bu ahad bo'lgan taqdirdami zaif, ajiz rivoyat bo'lgandan keyin farzlik hargiz isbotlanmaydi. Hali xabar ahad deganimiz sahih bo'lgan taqdirda da'vat qilingan. Qala va yajuzu in shaddaha ala g'ayri wudu'in. Hamda bu taniq bilan o'takninki jiq farqlari bor. Taniq degan badanning qanday yerda o'si bo'ldi? O'tak degan shu putlan bo'lgan gap. Ondan o'takni cho'qim tutni yuvib bo'lgandan keyin kiyish lozim. Lekin taniqdan burun yani yumg'an bo'lsin bo'lardi. Yani taharatsiz holatda tangan bo'lsa-mu, keyin masx qilsa bo'ldi. Yani bir qancha farqlar bor. Qala va yajuzu in shaddaha ala g'ayri wudu'in. Yani taharatsiz holatda tangan taniq bo'lsa-mu, sizga masx qilsa bo'ldi. Li'anna fi i'tibarihi harajan. Chunki cho'qim tartib qilib undan keyin tangan bo'lish kerak desa, u yarda kishi yoki zaxmlangan kishi taniqni doktorxonada tanishtirgani tartib elitib, undan tangala demaydi. Suv tegsa ziyon qiladi, qiynab qoladi natijada demakchi. Va li'anna ghasla ma tahtaha saqata bi khilaf ma tahta al-khuffayn. Endi o'takning ostiga putni yuvish kerakda, bir qatim yuvish lozimda. Lekin ma tangning ostiga uni o'xshamaydi. Buni yuvish kerak emas. Yar bo'lganlikdan. Fa in saqatat an bur'in batala. Lekin shu taniqning ostidagi yarasi saqiyib, undan keyin taniqni elib olsak, saqatat degan u taniq tushib ketdi dedi, lekin taniqni biz elib olsak, chunki yara saqaydi, taniqni elib oldik ishtigida. Bu chaqda bu masx qilishning hukmi bekor bo'lib ketadi. Li'anna al-masx lil-uzr, chunki masx qilish bir uzr uchun ruxsat qilindi. Bu yerda uzri hozir vaqt zala, uzri yo'q bo'lib ketdi. Bi xilaf ma ida saqatat la an bur'in. Lekin saqaymay turib, taniq almashtiribdi yoki o'zi chiqib ketdi, yana tanib qo'ydi qayta. Bunda bo'lib qolsa, bu yerda masx qilish bekor bo'lib ketdi. Ya'ni masx qilibas bo'ldi ustiga. Li'anna al-udra baqin. Chunki bu yerda uzr yana bor. Wa in kanat al-jabiratu za'idatan ala ra's al-jarh. Endi yara masalan tangida kelib bo'lib, bu taniq hozir alqanda kelib bo'lsa, masalan qo'lda bir ya zaxmni qilsa, qo'lni hamman tan o'tishi mumkin. Jiqroq yani tan o'tadi. Fa in kana halul khirqati wa ghasl ma tahtaha yadurruhu masaha ala al-kulli. Endi ash taniqni yishib, yarbayani qo'yib atrofini mana joy deb qolsa, ziyon qilgan bo'lib qolsa, taniqni yishib jumay, butun taniqni masx qilsa bo'ldi. Va in kana la yadruhu zalika, taniqni yishib, yarbayani qo'yib boshqa yalni, taniqning ostiga kirgan boshqa yalni jusiz ziyon qilmaydigan bo'lsa, bu chaqda yerning atrofidagi yalni yuvish lozim. Va masaha alayha la ala al-khirqa. Bu chaqda
Yarining ustiga masx qilamiz. Shu yerga ham suv tekkizmaymiz, lekin bu ahvolda tiniqning o'ziga yoki latiga yo dakiga masx qilish bo'lmaydi. Va in kana yadruhu al-masx, masx qilsak, yariga nam tekkizsak, ziyon qilgan bo'lib qolsa, dunal halli. Tiniqni yesak ziyon bo'lmaydi ekan, lekin nam tekkizsak ziyon qilgan bo'lib qolsa, masaha al-khirqati allati al-jurhi. Yarining ustidagi dakiga ham masx qilib o'tamiz. Va ghasala havalayha, atrofdagi yerni yuvishimiz lozim. Va ma tahta al-khirqati az-zaida, atrofdagi yerni va shu ortiqcha qatilib, tingilib ketgan joylarni yuvitish lozim. Yarining ustiga masx qildik, boshqani yuvish lozim. لأن جواز المسح للضرورة فيتقدر بقدرها. Chunki bu yerda tiniqni masx qilish zarurat uchun ruxsat qilingan ishdi. Undan ekan zarurat qanchalik miqdorda bo'lib qolsa, shunchalik ruxsat qilindi demakchi. Ortiqcha yani jumay masx qilishga ruxsat qilinmaydi. وهذا التفصيل عن الحسن بن زياد رحمه الله. Mush tafsilat Hasan ibn Ziyad rahimahullohdan kelgan qo'shimcha shuni bayon qilgan Imom Hasan ibn Ziyad. Va hakada al-kalamu fi isabati al-fisad. Fisad degan qonilish. Kasal kishdan azroq qonilish bunday ishlar. Qon og'an chog'da tangan tiniqdimi o'xshash. Asaba degan chigib qo'ygan, tinib qo'ygan narsani. Val quruh, yirangdab qolgan joylar, val jirohat, har turli yarlar yoki zaxmlangan joylar, hamma taniqlarda o'xshash. Va ala hada, buning asosan law wada'a ala shiqaq rijlihi dawa'an, futining yeriqlariga dori ishlatibdi. La yasil ma'u ila ma tahtahu. Masalan, puterilib ketgan bo'lsa, vazlin ishlatgan bo'lsa, yoki may ishlatgan bo'lsa, putini yuvgan chog'da suv putiga tegmaydi ekan, may to'sab qolgan bo'lg'achqa. Yujril ma'a ala zohirid dawa lima zakarna. Bunda holda qanday qilish lozim desa, suvni mayning ustida eqitib mayda jusi bo'ldi. Lima zakarna degan chunki bunda haraj va u mayni tozalab ilayotgandan keyin yuvish qiyin, balki u putiga ziyon qilishi mumkin demakchi. Nishagacha bo'lsin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.